Va hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Zevs Game. Bugun videomizda biz survival qilamiz. Unda qani videoni boshladik. Obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Unda mana shu daraxtni chopib olamiz. Tak. Hammasini chopib olsak. Xo'p, keyin men videoni tezlashtirib olaman. Уже rivojlanganimiz unda video tezlashdi. Za ue fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tompaya katos ake akatos ekon talana weruta asi Za ue fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tompaya katos ake akatos ekon talana weruta asi Za ue fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tompaya katos ake akatos ekon talana weruta asi Za ue fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari Tompaya katos ake akatos ekon talana weruta asi. Mana biz ham rivojlanib oldik. Endi g'orga tushdim men. Kattagina g'or bor ekan. Bu yerdan temir qidirishga harakat qilamiz. Avvalo ko'mirlarni chopib olsak, ya'ni kirka, xullas, bunday qazib olsak. Yo'q, creeper portladi. Yaxshi, zombi u yoqda. Maka zombi. Xo'sh, o'ldi. Yaxshi. Creeper qoch. Yaxshi, creeper ham o'ldi. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Tak. Endi 39 toshim bo'ldi. Bularni uy qurishga ishlataman, agar o'lib qolmasam. Bu birinchi qism bo'lgani tufayli ja rivojlana olmaymiz. Shuning uchun keyingi qismda kuchinglarni, keyingi qism 10 likedan so'ng chiqadi. Unda kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Mana shularni ham to'g'ri olishim kerak. Keyin уже yanada pastga tushib temir qidirishga harakat qilamiz. Chunki bular fanalmida fakkelga kerak. Shuning uchun shu tak mana shularni chopib olsak. Xo'p, endi bu yerdan fakkel yasaymiz. Mana bu bizda 16 ta fakkel bor. Men o'ylashimcha bular yetadi. Unda biz ketdik. Xo'p, bu yerga ham qo'yib olamiz. Xo'p, bizga ko'mir kerak emas. Bizga yetarlicha ko'mir bor bizda. Oh, bu biyomdan anchadan beri ko'rmagandim. Oho, chuqurligini bu yoqqa tushish niyatim yo'q. Chunki bu yoqda menimcha ko'p moblar bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu yoqqa tushmaymiz. Tak, nariroqqa boramiz. Shu yerlarda temir bo'lishi mumkin. Oxirdan beri zombini bolasini ovozi eshitilyapti. Qaydan eshitilyapti bilmayman. Shuning uchun kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yasizlar. Hozir shu yerga fakkel qo'ysam, temir chiqmasa like bosasizlar. Va chiqmadi, ko'rishinglar mumkin. Zombi. Hozir o'lib ketamiz. Yaxshi. Qornim ham ochib ketibdi. G'ordan chiqib ovqat topish kerak endi. Uni keyingi qismga qoldiramiz menimcha. Endi qayroqqa borsak. Xo'p, tak. Endi qayerdan o'tsak, mana shu yerdan o'tamiz. Xo'p. Hozir mana shu yerga fakkel qo'yaman va temir chiqmaydi. Chunki bu yerlarda o'zi ko'p temir bo'lardi. U ikkitasi, u skelet. Hozir o'lib ketaman. Hozir o'lib ketaman. Yo'q. Hozir o'lib ketaman. Yo'q, o'lmaslik kerak. Yo'q. Voy. O'lib ketdik. Endi boshqatdan boltalar chopib, xullas hammasini ashg'orga qaytib kelishimiz kerak. Chunki bizda temir kerak. Xo'p. Endi menimcha videoni hozir shu yerda tugaydi. Chunki o'zim ishim chiqib qoldi, shuning uchun daraxt chopib videoni tugatamiz bolalar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Biz bahorgacha 300 ta bo'lishimiz kerak. Obuna bo'lib, videoga like bosing. Hop. Endi videoni biz ham tugatsak kerak. Hop, unda bizani videomiz tugadi. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Sizlar bilan men Zevs Game bo'ldim. Xayr, hammanglar sog' salomat bo'linglar.